Yomon ekan. Turishingiz necha pulga bo'lib qoldi? Aka, bir minut vaqtingizni olaman, kechirasiz. Jigar, Turishmi? turishingiz necha pul? Nimani turishi? Turishingiz kiyimingizni turishi. Ha, narximi? Narxi. Nimaniki misol uchun? Ko'yligingizniki. Ko'yle Atelier de Falco 1.290 ming atrofida turadi. Yo'q, shimizchi. Shan 1.400 ming. Bu ham anaqaniki, oligarxniki. Oligarxga arremenis. Meni adashmasam 300 minglar. Bu avvalniki edi. Krossovkangiz Krossovka ham 1.900 necha puldir? 1.50 Cucinelli nima shunaqa luks. Men sizni nuqulmash ochkida ko'raman. Ochkingizni ham aytib o'ting. Hammaga qiziqdi. Bu ochkini 58-59 millionga oldim. Oddiy ochkiga o'xshaydi, apravasi qimmat bo'lar ekan. Bor-ku, mana shu qimmat ochkilar apravasi zo'r bo'lar ekan, o'shanga oldim. Soatingiz Rolexga o'xshar ekan. Ha, bu Western watch necha pulada? Ha, $900 edi, limit edi. Uni $750 ham bor, unda 900 edi. $900. O'zingiz? Ya uzuni esimda. $20-30 bo'lsa kerak. Xo'p, o'rtoqlar, jigari общий turishlarini kommentariyada yozib qoldirasizlar. Keyingi safar yangi sizlarning turishinglarni so'rashimiz mumkin. Podpiska bosish esingizdan chiqmasin.